Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali obunachilari. Qo'qondagi qurilish texnikalari do'konimizga beton teshadigan apparatlarimiz yetib keldi. Ikki xil brendga tegishli, ikki xil modelidan yetib kelgan. Ya'ni 3000 vattlik va 4000 vattlik beton teshadigan apparatlarimizdan yetib keldi. 3000 vattlik beton teshadiganimiz Jeho brendiga tegishli. Motori 3000 vatt, ya'ni 3 kilovat, 800 оборот, 1 minut 800 minut оборот bo'ladi. Xo'p, endi bu 220 likgacha bo'lgan teshiklarni bemalol teshsalaring bo'laveradi. Diametr mana ko'rishlaring mumkin. 220 volt tokda ishlaydi. Toklaring pasaysa ham bemalol past toklarda ham ishlab berishga mo'ljallangan bo'ladi. Подставка li varianti, bemalol ko'tarib tushirib регулировка qilishlaring mumkin. Дуга lari ham ancha baquvvat holatda, suvli bo'ladi. Mana o'zini suv krani bor. Suv ulab turib ishlataverasizlar. Eng maksimalniy 220 ligacha teshiklar teshadi. Kattasi Texa brendiga tegishli 4000 vatt, ya'ni 4 kilovat. Bu оборот 600 оборот. Xo'p, 280 ligacha bo'lgan teshiklar teshadi. Narigi kichkinasi 220 ligacha bo'lgan teshiklar edi. Bu 280 ligacha bo'lgan teshiklarni bemalol teshib beraveradi. Xo'p, bu ham mana suvli bo'ladi. Suvlab qo'yib bemalol teshsalaring bo'laveradi. Подставка lari yana ham baquvvat buni kichkinaga nisbatan, chunki bunda нагрузка kattaroq bo'ladi, katta насадка qo'yilsa. Bo'yi ham ancha baland. Uzunroq koronkalar qo'yib bemalol teshsalaring bo'laveradi. Регулировка lari bor buni ham tepaga pastga tushir ekan. Oyog'idagi подставка larni ham регулировка qilsalaring bo'laveradi. Pastdagi oyoqlari ham o'ta katta, широкий holatda bo'ladi. Bu ham 220 tokda ishlaydi. Toklaring pasayib ketsa ham bemalol ishlab beraveradi. Garantiyalari 6 oyga bor. Kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. So'raganlarga kichkinaroq varianti bu kerak bo'ladigan bo'lsa, bu modeli ham yaxshi, 6 oy garantiya bor. Faqat farqi nimada deganlar uchun, bu kichikroq teshiklar teshadi, bu kattaroq teshiklar teshadi. Kim baquvvatroq, uzoqroq vaqt ishlataman deganlarga, masalan, bitta ishlatganda to'rtta, beshta teshik ochish kerak deganlarga shuni tavsiya qilaveramiz, chunki kattaroq, baquvvatroq modeli. Bu ozgina kichkinaroq. Xullas, kimga kerak bo'lsa, bemalol kelaverasizlar. Narxlariga keladigan bo'lsak, 185 dollar kichkinasini qilib beramiz. Xo'p, 210 dollarga katta modelini qilib beramiz. Komplektda o'zini ключ lari chiqadi, garantiya qog'oz daftarlari chiqadi, koronkalari alohida sotuvda bo'ladi. Komplektga qo'shib beraveramiz, narxlari faqat o'zgaradi. Ekran osti nomerlarimizni qoldiramiz, bemalol telefon qilib xarid qilishlaring mumkin yoki заказ berishlaring mumkin. Videomiz yoqqan bo'lsa, bittadan layk bosib ko'rasizlar. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Manzilimiz Qo'qon shahar, Navoiy massiv, Malina svetoforni yonginasida joylashgan qurilish texnikalari do'koni bo'ladi.